Mana bu fazoviy jism olam yaralish haqidagi ilmiy qarashlarni chilparchin qildi. Endi darsliklarni qayta yozish kerak. Hamma gap tosh shaklida. Haftadan ilm-fan xato qilgan. Endi NASA olimlari ham quyosh tizimi ancha silliq va ohista yaralgan deyishmoqda. Yangi farazni New Horizons fazo kemasi o'rtaga tashladi. Kema Kuiper kamaridan yerga ma'lumot yo'lladi. Quyosh tizimi chekkasida sayyoralarning qoldiqlari suzadi. Bu qoldiqlardan biri Arakot. Bu tosh fazo kemasi o'rgangan eng olisdagi jism. Eni 33 kilometrli Arakot ikkita tosh birikishidan yaralgan. Toshlar qo'shilgan joyga qarang. Zo'ravonlik asorati yoki yoriqlar yo'q. Ikkita ulkan tosh silliq ohista birikkan. Olimlarga ko'ra, sayyoralar ham xuddi ana shunday silliq yaralgan. Muz va toshlar qo'shilib, kattarib, yer kabi ulkan sayyoralarga aylangan.